Mang, Sherobod tandirdan tandir go'sht. Olg'a, sog'mi? Bugun obunachilar xursand qilamiz. Kimda kim Sherobod tandirga подписка bo'lgan bo'lsa, tandir go'sht hadya qilamiz. Qani ketdi, let's go. Bismillah. Agarda siz hali ham Sherobod tandirga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq Sherobod tandir profilga o'tingda, сразу obuna bo'lib qoling. Yo'limizdan chiqib qolsangiz, biz so'raganda Sherobod tandirga obuna bo'lganingiz ko'rsatsangiz, Sherobod tandirdan 1 kilo tandir go'sht hadya qilamiz. Olg'a! Bir mumkinmi? Surxondaryo qayerda? Sherobod tandir eshitganmisiz? Sherobod tandir подписка bo'lgan bo'lsangiz, 1 kilo tandir go'sht hadya qilamiz. Ko'rsatsangiz. Ko'rsating ham. Qoping ko'rsat. Afsuski, Sherobod tandir подписка bo'lmagan ekansiz, aka. Mana, подписка bosib qo'ydim. Mana, qizariq подписка bo'lsangiz, bo'lmasangiz, mana turqisi beriladi, ta'mini ko'rasiz. Agar подписка bo'lganingiz, 1 kilo tandir go'sht berardik. Qizariq nasib bo'lsa, подписка qilib qo'ysin, to'g'rimi? Olg'a. Assalomu alaykum. Hormang. Qayerdansiz? Qashqadaryo, aka. Ha? Qashqadaryoda. Tandir go'sht yaxshi ko'rasizmi? Sherobod tandir obuna bo'lganmisiz Instagram? Yuritasizmi Instagram? Telegramda oldi telefon, aka. Oldi telefonmi? Mang, Sherobod tandirdan tandir go'sht. Olg'a, sog'mang, давай, omad sizlarga. Abdush. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hormang, tinchmisiz, bilyaptim. Sherobod tandirga подписка bo'lgan bo'lsa Instagramdan 1 kilo tandir go'sht hadya qilamiz. Afsuski, подписка bo'lmagan ekansiz, aka. Подписка qo'yding. Nasib bo'lsa, inshaalloh keyingi safar ko'rsatsangiz, 1 kilo tandir hadya qilamiz. Aka, bir minutga mumkinmi, братан? Bir minutga. Qanday bo'lyapti? Siz rahmat, o'zi qanday? Qayerdansiz o'zingiz, aka? Surxondaryo, Oltinsoy. Oltinsoy, assalomu alaykum. Sherobod tandir. Bu mana nihoyat bor ekan-ku mana. Sherobod tandir подписка bo'lgan ekansiz, aka. Mana, 1 kilo tandir go'sht sizga. Xullas, videolar kuzatib turing, aktiv turing, nasib bo'lsa, inshaalloh. Oltinsoy, assalomu alaykum. Olg'a. Hoziroq подписка bo'ling, keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin. Sherobod tandir manzilda adashmang. Olg'a.